Нулевой marramizga chopaverasiz. Нулевой marramizga chopasiz yerdami? Mana bir gilamga нулевой marramizga choping, polvonlar. Bir polvon. Shohjahon tribunaga, Yorqin polvonmi? Yorqin polvon, tribunaga choping. Нулевой marramizda polvoni, do'stlar. Toshqishloq Yorqin polvon. Ko'prik chekdan Rahim polvonni petlashgan. Uchko'prik chekdan Rahim polvonni fitnashga nomlodi bilan нулевой marramizni polvoni Yorqin polvon omadlarini bersin. Uchko'prik chekdan Rahim polvonni fitnashga nomlodi bilan tashladi. Mana barcha polvon o'tkazdi. Markaziy tribunamizga yaqinroq kelishlaringni so'raymiz. Ana Hoji buvamdan bir duoni olamiz. Ulog'imizni boshlaymiz, Xudo xohlasa. Assalomu alaykum, hurmatli chavandozlar. Shepsila mahallamizga yaxshi o'ynab, yaxshi chopishlar tilakdoshimiz va bir-birlariga qarab, sal yordam berib, Alloh eshikaz chopishimizni Alloh nasib etsin. Allohu akbar. Rahmat. Yashang, Hoji buva. Qani uloqni chiqarmay turamiz a. Qani, assalomu alaykum, qadrli otbozlar, hurmatli polvonlar, hurmatli uloq ishqibozlari, qani uloq sevar do'stlar, barchalaring bugun qurbonchi do'stlar, To'qoy eliga barchalaringni xush kelibsizlar deb qolamiz bugun. Bir yig'inib mana shu akalarimiz, Zohid akamiz bosh, Xudo xohlasa, Zikirjon akamiz bosh, Anvarjon akamiz bosh, Maqsudxon akamiz bosh. Barchalaringga omadlar yor bo'lsin. Beshkaz chopinglar bugun. To'qoy elida bayram, aziz do'stlar, mazza qilib o'ynab kulib beshkaz piyodalar chiqib olamiz qani. Pastki marramizga devonbegilarimiz, Qurbon akamiz, yuqori marramizga Muxtor akamiz, Muxtor polvon, aziz do'stlar, gaplari gap, so'zlari so'z, ortiqcha Jamshid polvon yuqori marramiz devonbegisi, chekda borib beramiz. Qani pastki marramizga chopasiz. Qani pastki marramizga chopasiz, bir pastapga usti. Bir pastapga bilan borasiz. Qaytishi bir gilas bugun To'qoy elida bayram, aziz do'stlar. Salom bergan akalarimiz umrlari uzoq bo'lsin. Jamshid akamiz chekda bo'lamiz. Imomboqi Jamshid polvon. Talon bilan, chek bilan kelasizlar polvonlar. Devonbegilarimizni gapi gap, so'zi so'z. Somonga kirsa berasiz, somondan kirmasa hisob qilmaysiz. Qo'rg'oncha To'qoy elib gullab yashnasin. Bugun Anvar akamiz bosh, Xudo xohlasa, yangi kentda ham mollarni yorvoryapti. Qani keldi yuqori marramizga. Birinchi marramiz yuqorisiga keldi. Qani zamonni ochib qo'yamiz polvonlar. Qani Mirzolim polvon, mahkam bo'ling, keldi yuqori marramizga ana solish. Halol, davombegilarim chek bilan, talon bilan kelamiz polvonlar. Ikkinchi marra solimlari, aziz do'stlar. Ikkinchi marra solimlari. Bir parvolish bilan borasiz. Bir gilam bilan qaytasiz yuqori marramizga. Pastki marramizni polvoni. Hamma ko'rib turibdi. Pastga oldim. Uchko'prik Guliston. Aka, aylantirib, bomba Siroj polvon talon bilan chek bilan kelar. Hey, Yuqori To'lash. Erkin polvonimiz do'stlar. Yuqori To'lashdan Zafarjon akamiz Toysan nomli otlari bilan pastki marramizga tashladi, omadlarini bersin. Pastki marramizga tashladi, yuqori marramizga Mirzolim polvon. Bu aziz do'stlar, Navro'z akamiz Geroy nomli otlari bilan tashladi. Mirzolim polvon katta Qashqar omadlarini bersin. Navro'z akamizni Geroy nomli oti bilan tashladi. Siroj polvonni ham solimini beyli Uchko'prik. Siroj polvon talon bilan chek olib kelar. Bering Siroj polvonni solimini bering. Aylantirib soldi Siroj polvon. Uchko'prik aziz do'stlar. Guliston Sirojiddin polvon. Egam akamizni Pakyao nomli otlari bilan tashladi. Pastki marramizga Egam akamizni Pakyao nomli otlari bilan Uchko'prik Guliston Sirojiddin polvon tashlab keldi, omadlarini bersin. Ikkinchi marra solimlari chopilyapti aziz do'stlar. Borasiz. Oqsoqol akamiz bosh, xudo xolasa. To'qay qishlog'i gullab yashnasin. Alisher polvon mahkam bo'lasiz. Ana Alisher polvon mahkam bo'ling. Qani chiroyli kelyapti reklama qo'y, asali yomon qilding. Alisher polvon aziz do'stlar. Hoji qishloq Abror polvon o'g'li yuqori marramizga reklama qilib tashladi. Xolaxon Tohir Hoji akamizni qora ko'z nomli otlari bilan keldi, omadlarini bersin. Pastki marramizga O'tkirbek polvon. Bo'ydoq qo'rg'ondan aziz do'stlar. Abdujabbor akamiz otlari bilan O'tkirbek polvon tashladi. Pastki marramizga omadlarini bersin. Yuqori marramizga Alisher polvon. Bir gilamga Uchko'prik Palaxon Tohir Hoji akamizni qora ko'z nomli oti bilan tashladi, omadlarini bersin. Alisher polvon ham xumda bo'lgan ulug' ko'pkarimizni 1-9ga marra qildi, omadlarini bersin. Abror polvon o'g'illari qani taka tortmada tortishib, talashib chopamiz. Qani Dilqush polvon nomidagi qani pastki marramizga qani lazer bilanmi Abdulaziz Hoji akamiz Marg'ilon lazer nomli otlar bilan ketdi pastki marramizga Dilqush polvon. Qani mahkam bo'lasiz oxirigacha taka yerda. Qani chopamiz pastki marramizga chopamiz. Qayta harakat qilasiz Dilqush polvon. Marg'ilon Abdulaziz Hoji akamizni lazer nomli otidan yerga tushdi taka. To'rtinchi marra solimlari chopilyapti aziz do'stlar. Qani harakat qilamiz, chopamiz. To'rtinchi marra solimlari. Ali Hoji akamizni o'g'illari Aziz akamizdan ham 100 000 solim keldi, omadlarini bersin. Iqbol akamizdan ham salom kelgan. Qo'rg'onchi aziz do'stlar. Iqbol akamiz haqiqiy uloqni fanat omadini bersin. Ishlariga rivoj. Yangi kent Dadaxon akamiz fan klubdan bir sarka solim kelgan omadlarini bersin. Qani chiroyli keldi bu yuqori marramizga, qani somonni ochib qo'yamiz. Salom. Qani 5-marra solimlari chopilyapti aziz do'stlar. 5-marra solimlari. Shohoydan Hoji Akbar polvon aziz do'stlar. Shohoydan Otabek akamiz Apache nomli otlari bilan tashladi. Hoji Akbar polvon pastki marramizga Otabek akamiz Apachisi bilan tashladi, omadlarini bersin. Qani 5-marra solimlari chopilyapti. Yuqori marramizga Uchko'prik Guliston Omadbek polvon aziz do'stlar. Ultarmadan Sobirjon akamizni 22 nomli oti bilan Omadbek polvon tashladi, omadlarini bersin. Borasiz bir tefal, qaytasiz bir par ko'rpa bilan ko'pkarimiz davom etyapti. Qani 5-marra solimlari chopilyapti, harakat qilamiz polvonlar. Qani chopamiz. Qani qaynab chopamiz polvon otbozlar. Borasiz bir tefal, qaytasiz bir par ko'rpa ustiga Saxovat un zavodidan bir qop un mahsulotlariga chopasiz. Qani harakat qilamiz polvonlar, chopamiz. Bugun To'qay elida bayram aziz do'stlar. Barcha solim bergan akalarimiz umrlari uzoq bo'lsin. Bu elidan Alijon aka Mavlonovni Erkatoy nomli otlari bilan Yorqin polvon tashladi aziz do'stlar. 2-marrasi Yorqin polvonni bu elidan Alijon aka Mavlonovni Erkatoy nomli otlari bilan tashladi, omadlarini bersin. Yorqin polvon yondiradi bugun. Qani chopamiz polvonlar, harakat qilamiz, piyodalar chiqib olamiz ey akalar. Piyodalar o'ng qo'l taraf, chap qo'l taraf, iltimos chiqib olamiz. Uloqni buzib qo'ymaylik ey akalar. Sal qaytib olamiz 3-4 qadam. Polaxon mashhur otboz akamiz, Tohirjon hoji akamiz Qorako'z ot solgan, Alisher polvon solgan gilam qayta solimga tikilyapti, omadini bersin. Tohir hoji akamiz Qorako'z nomli otini solimi qayta tikilyapti. Saxovat un zavodlaridan solimlar kelgan, unlar kelgan, omadlarini bersin, ishlariga rivoj akalarimizni. Qaynab chopamiz, harakat qilamiz. 5-marra solimlari chopilyapti. Zohidjon akamiz o'rtoqlari Azbek akamizdan ham 100 ming solim keldi, omadlarini bersin. Qirg'izdan Ma'rifjon akamizdan ham bir bola solim kelgan. Momochol Javlon akamizdan ham 10 saxovat bo'naz do'stlar, omadlarini bersin. Senchol Sherzod akamizdan ham bir palos kelgan. Sardor akamizdan ham bir palos sog'lom kelgan, omadlarini bersin. Qani pastki marramizda shiddatli tortishuvlar harakat qilamiz. Qani chopamiz polvonlar. 5-marra sog'lomlari chopilyapti. Qani tortishib talashib chopamiz polvonlar. Bir tefal bilan borasiz. Bir par ko'rpa saxovat 10 zavodidan bir qobunga chopasiz. Omadlarni bersin polvonlarni harakat qilamiz. 5-marra sog'lomlari qantaga ko'tarildi. Qani taga ko'tarildi. Abdusamad polvon Niyaz bilan. Qani Abdusamad polvon Uchko'prik Aziz Xo'ja polvon shogirdlari. Kanal Tariqdan Elmurod aka meva burushdiki Niyoz nomlodi bilan keldi yuqori marramizga. Qani mahkam bo'ling Abdusamad polvon. Halol. 6-marra sog'lomlari chopilyapti. 6-marra sog'lomlari chopilyapti aziz do'stlar. Harakat qilamiz, chopamiz. Aziz Xo'ja fan klubdan aziz do'stlar Uchko'prikdan Abdusamad polvon, Oltariq, Elmurod aka meva burishdi Kinniyoz nomlodlari bilan tashladi, omadlarini bersin. Abdusamad polvon, Aziz Xo'ja fan klubi bolalari omadlarini bersin. Oltariq dodi bilan Kinniyoz nomlodi bilan tashladi, omadlarini bersin. Qani chopamiz polvonlar, harakat qilamiz. Qani Azizxon polvonda ketdi aka. Qani hayda Azizxon. Senga qoyil qoldi akang Asilxon, ko'tar. Qani chopamiz Azizxon polvonda bordi aka. Ahror polvon o'g'illari Azizxon polvonda bordi aka. Qani Bahrom polvon degan muxlislari so'rayapti o'qchidan. Bahrom akamiz qaynab chopamiz polvonlar, harakat qilamiz. Qani chopamiz polvonlar, harakat qilamiz. Takka yerda yuqori marramizga chopaveramiz polvonlar. 11 bo'lib qoldi yuqori marramizga chopasiz. 6-marra yuqorisiga choping polvonlar. Qani harakat qilamiz, chopamiz. Takka yerda piyodalar chiqib olamiz. O'ng qo'l taraf Yangi kent Sadir uloqni to'xtatamiz, iltimos. Oson bo'lmayapti akalar ruxsat olish. Qani keldi yuqori marramizga, mahkam bo'ling. Azizxon polvon pastki marramizga tashlab keldi. Imom Boqdan Ahror hoji akamiz o'g'illari. Qani Marg'ilon Abdulaziz hoji akamizni Kobra nomli mashg'ulotlari bilan Azizxon polvon pastki marramizga reklama qilib tashladi, omadlarini bersin. Abdulaziz hoji akamizga ham sog'lomlar muborak bo'lsin. Marg'ilon aziz do'stlar, Dilqush polvon tarbiyasidagi otlar. Qani chopamiz polvonlar, harakat qilamiz. 7-marra sog'lomlari chopilyapti. 7-marra sog'lomlari chopilyapti. Kenagas Farruh polvon, aziz do'stlar, O'rmon Hoji akamiz o'g'illari. Uch ko'prik Beshkapadan Muhiddin akamizni Qirol nomloti bilan tashladi. Uch ko'prik Beshkapa Muhiddin akamizni Qirol nomlotlari bilan Farruh polvon, aziz do'stlar, Kenagas O'rmon Hoji akamiz o'g'illari. Faxriddin polvon ukalari Farruh polvon tashladi yuqori marramizga. Omadlarini bersin Ko'tar polvon. Arabjon polvonni taga mahkam bo'lamiz. Qani, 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 qani. Ana Ahror hojiga mahkam bo'lasiz. Ana Ahror polvonga o'tdi taga. Tefal bilan borasiz, reklama qilib ketdi ana. Ana Ahror polvon mahkam bo'ling. Markaziy tribunamizga yetkazib bering polvon. Qani markaziy tribunaga yetkazib bering polvon. Qani, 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 piyodalar chiqib olamiz akalar. Qani, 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 Xushnud polvon nomidagi. Qani markaziy tribunaga yetkazib beramiz. Qani keldi yuqori marramizga. Qani, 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 qani. Shohruh polvon aziz do'stlar, Bag'dod. Shohruh polvon, chopma polvon. Chopma, chopmay turasan polvon. Piyodalar qachon chiqadi? Ruxsat olishimiz oson bo'lmayapti. Chopma. Polvonlar chopmay turamiz, polvonlar. Piyodalar akalar chiqib ola. Mana shunday turay iltimos mana. Sarab, ko'tar hayotga ber. Hayotga ber. Hayotga ber. Piyodalar haqiqatan ham ruxsat olish oson bo'lmayapti. Uloqimizni buzib qo'ymang iltimos. Chetdan ham ko'ramiz, o'sha yerdan ham ko'ramiz. Birma-bir ismlarini aytmaylik. Qani pastki marramizga aziz do'stlar Imom Boqidan Ag'ror hoji polvon tashladi, omadlarini bersin. Ag'ror hoji akamiz omadlarini bersin. Bag'doddan Faxriddin akamizni Po'latbo'y nomlotlari bilan Ag'ror hoji polvon, aziz do'stlar, Imom Boqini polvoni. Bag'doddan Faxriddin akamizni Po'latbo'y nomloti bilan Ag'ror akamiz tashladi, omadlarini bersin. Yuqori marramizga Bag'doddan Shohruh polvon tashladi. Yulg'unzordan Akram aka, Akram Ali hoji akamizni Texas nomloti bilan Abdumolon akamiz nabiralari Shohruh polvon yuqori marramizga tashladi, omadlarini bersin. Texas nomlotlari bilan Yulg'unzor Akram Ali hoji akamiz Texas nomloti bilan tashladi. Uch ko'prikdan Mavlon akamizni Gigant nomloti bilan yosh polvonlarimizdan Hayot polvon tashladi, omadlarini bersin. Pastki marramizga tashlab berdi. Jamshid akamiz o'g'illari Hayot polvon Mavlon kelyapti. Mana chiroyli kelyapti, somonni ochib qo'yamiz. Qani, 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 Tohir polvon mahkam bo'ling. Keldi yuqori marramizga. Umda bo'lib o'tgan ulog'imizda Hamidulla akamiz Xazina nomloti bilan bir toyga marralarni qilib keldi. Tohir polvon omadlarini bersin. Masalisga marhum Ma'ruf polvon aziz do'stlar Tank nomloti bilan Masalisga marhum Ma'ruf polvonni Tank nomloti bilan Tohir polvon tashladi, omadlarini bersin. Rashid akamizga ham salomlar muborak bo'lsin. Pastki marramizga Dilmurod polvon, Admiral Umzavod aziz do'stlar Rashidxon akamizni 505 nomloti bilan Tojik qishloq Dilmurod polvon tashladi, omadlarini bersin. Bir postavkaga tashladi. Dilmurod polvon tashladi. Abdumiralon zavod Rashid xon akamizni 505 nomlodi bilan tashladi, omadlarini bersin. Qani somonni ochib qo'yamiz, polvon uloq kelyapti, qani. Qani chiroyli kelyapti. Qani mahkam bo'lamiz. Ot kelib uriladi polvonlar. Somonni ochib qo'ying, o'zingiz ham borishingiz mumkin uloq bosib. Polvon. Ko'tar, qonayotganga qarab qo'yamiz. Yosh polvonlarga qarab qo'yamiz. Yuqori marramizga Toji qishloq mashhur Nizom polvon tashladi, omadlarini bersin. Qani Tojikiston Isparaz do'stlar. Usta Jaloliddin akamizning polkovnik nomlodi bilan tashladi. Ustoz polvonlardan Nizom polvon aziz do'stlar, Tojik qishloq, Tojikiston qo'shni respublikasida polkovnik nomlodi bilan tashladi, omadlarini bersin. Qani 10-marra solimlari chopilyapti. Pastki marramizga yana Yorqin polvon tashladi. G'ayratdagi choyxonachi Kenagas aziz do'stlar, Meli qo'sh nomlodi bilan Kenagas G'ayratdagi choyxonachining Meli qo'sh nomlodlari bilan Yorqin polvon pastki marramizga tashladi. Yorqin polvon 3-marra solim omadlarini bersin. Qani chopamiz, harakat qilamiz. Avazbek polvon mahkam bo'ling. Qani Hamza suvlari Ahadjon akamiz 77 nomlodlari bilan Qani Avazbek polvon mahkam bo'ling. Qani qarab qo'yamiz. Qani Ahadjon akamiz 77 nomlodi bilan Avazbek polvonda ketdi. Qani chopamiz. Qani Avazbek mahkam bo'lasan. Qani Azizxon polvon mahkam bo'lasan. Avazbek polvon mahkam bo'lasan. Qani pastki marramizga qarab chopasan Avazbek. Hamza suvlar Rahatjon akamiz 77 nomlodlari bilan qani bordi pastki marramizga. Chopamiz polvonlar. 11-marra solimlari chopilyapti. Qani 11-marra solimlari chopilyapti aziz do'stlar. Avazbek polvon aziz do'stlar. Qani Hamza suvlari Ahadjon akamizni 77 nomlodlari bilan tashladi. Omadlarini bersin. Qani Rustamjon akamiz tarbiyasidagi otlar. Qurbon Qashqar Mazib akamizni o'g'li aziz do'stlar, marhum Botir polvon nabirasi Avazbek polvon Oltari Hamza suvlari Ahadjon akamizni 77 nomlodlari bilan tashladi, omadlarini bersin. Qani chopamiz polvonlar, somonni ochib qo'yamiz akalar. Ey polvonlar. Otlar tezki taka yerdami? Taka yerda. Qani taka ko'tarildi, mahkam bo'lamiz. Qani chopamiz. Qani chiroyli kelyapti, qani mahkam bo'lamiz. Qani somonni ochib qo'yamiz polvonlar, keldi yuqori marramizga. Palon Azim Hoji polvon nomidaga mahkam bo'lamiz. Omon polvon. Omon polvon Toji qishloq. Ustoz polvonlardan omadlarini bersin. Bir gilamga marra qildi Omon polvon, aziz do'stlar. 12-marra solimlari chopilyapti. Qani polvonlar, harakat qilamiz. Chopamiz, polvonlar. Toji qishloq Omon polvon, aziz do'stlar, yuqori marramizga reklama qilib tashladi, omadlarini bersin. Tojikistondan usta Jaloliddin hoji akamizning otlari bilan omadlarini bersin. Tojikiston ispara usta Jaloliddin akamiz otlari bilan Omon polvon tashladi, omadlarini bersin. Qani Yorqin polvon ketdi, aziz do'stlar, pastki marramizga. Samad polvon Qani tez kelyapti, zamonni ochib qo'yamiz, chiroyli kelyapti, ana kelish. Ana reklama, qani mashhur, qani keldi. Qani ana halol. Ойнап от жанған. Tumordan Hojakbar Fermerda Spartagi, Tumordan Abdurov. Tumordan Abdurov polvon, aziz do'stlar, Tumordan Hoji Akbar akamizning Spartagi nomlodi bilan tashladi Abdurov polvon, omadlarini bersin. Tumordi polvonlari omadlarini bersin. Pastki marramizga Yorqin polvon. Toji qishloq. Samad polvonni dadalari, aziz do'stlar, Sulaymon akamizning Burul nomlodi bilan Yorqin polvon tashladi, omadlarini bersin. Yorqin polvon pastki marramizga Toji qishloq. Sulaymon akamizni Burul nomlodi bilan tashladi, omadlarini bersin. 13-marra solimlari chopilyapti. Qani devonbeklarimizga talon chek borib beramiz. To'yboshlar. Qani Ahror polvon keling. Chek borib beramiz devonbeklarimizga. Yakatdan Odil qassob Qo'chqor nomlodlari bilan O'qchidan Bekzod polvon tashladi, omadlarini bersin. Yakatdan Odil qassob Qo'chqor nomlodi bilan O'qchidan Bekzod polvon tashladi, omadlarini bersin. Qani chiroyli kelyapti, yuqori marramizga somonni ochib qo'yamiz polvonlar. Qani keldi, yuqori marramizga mahkam bo'ling. Qani Zoirbek polvon olollaysiz. Qani ulog'imizga bosh Muhiddin akamiz Akfachi omadlarini bersin. Asosiy rollarda Muhiddin akamiz Akfachi Muhiddin akamiz bosh omadlarini bersin. Tashkilotchilarimizga rahmat. Yuqori marramizga Toji qishloq Eshonbomiz o'g'illari Zoirbek polvon tashladi, omadlarini bersin. Toji qishloqdan Xodir akamizning million nomlodi bilan Zoir hoji akamiz shogirdlari omadlarini bersin. Bir tefal bilan borasiz. 15-marra solimlari bir gilam bilan qaytasiz. Qani ko'tar polvon. Qani chopamiz, polvonlar harakat qilamiz. Qani 15-marra solimlari chopilyapti polvonlar. Qani solimlarimiz ko'p. Qani chiroyli kelyapti. Qani mahkam bo'lasa, oxirigacha mahkam bo'ling, Sodali polvon. Qani. Sodali polvondagi mahkam bo'ling. Keldi yuqori marramizga. Sarqo'rg'on Farmon Hojibomiz otlari bilan Qora Qashqon avlodi bilan keldi aziz do'stlar. Tolib akamiz otlari bilan Sodali polvon Rishtonda yulduz aziz do'stlar. Uchko'prik Ko'zmada aziz do'stlar. Hoshimjon akamiz Karol nomlotlari bilan Yorqin polvon. Yangi Karol nomlodi bilan Imom Boqidan Yorqin polvon tashladi. Omadlarini bersin Yorqin polvon yana ringda aziz do'stlar. Omadlarini bersin Sodali polvon Rishtonda yulduz aziz do'stlar. Sarqo'rg'on Farmon Hojibomiz aziz do'stlar Qora Qashqon avlodi bilan tashladi. Sodali polvon omadlarini bersin. Qani chopamiz, Shahboz polvon mahkam bo'ling. Qani Shahboz polvon dadaga mahkam bo'ling. Qani harakat qilamiz, polvonlar chopamiz. 17-marra solimlari chopilyapti. Qani tefal bilan borasiz. Bir gilam bilan qaytasiz, polvonlar harakat qilaverasiz. Toji qishloq Aziz Xo'ja Fanguli bilan Shahboz polvon tashladi, omadlarini bersin. Qo'qonbo'y Rifat akamiz Limonchik nomlotlari bilan qani tribunaga yetalang Kozim polvon, tribunaga choping. Qani piyodalar hushyor bo'lamiz, ot tez kelyapti. Qani tribunaga choping polvon. Qani tribunaga choping. Farruh polvon aziz do'stlar Sarqo'rg'on. Qodir Xo'ja akamiz 727 nomlotlari bilan Farruh polvon tashladi. Mashhur Otboz akamiz Qodir Xo'ja akamizning mashhur 727 nomloti bilan Farruh polvon Kenaga So'rmon Xo'ja akamiz o'g'illari omadlarini bersin. Qani pastki marramizga Oybek polvon, ana Qurbon Qashqar Elmurod akamiz Aryon nomloti bilan taka yerda attaga qayda chopmaski mar. Sal chekka chiqib olaylik, polvonlar, iltimos sizlardan. Sal sochinglar orqaga. Bu o'rtaga ham kirib olasizlar. Oson emas qilishi bu. Egalaridan Oybek polvon aziz do'stlar, Qo'rg'oncha Oybek polvon. Qurbon Qashqar Elmurod akamiz Aryon nomlodi bilan tashladi, omadlarini bersin. Qani pastki marramizga Davudbek polvon. Toji qishloqdan Qurg'onjon akamiz shogirdlari Davudbek polvon. Mulla Hoshim akamizni klass 2 nomlodi bilan tashladi. Mulla Zoirdan Hoshim akamizni klass 2 nomlodi bilan Davudbek polvon omadlarini bersin. Yuqori marramizga Alisher polvon aziz do'stlar. Toji qishloqli polvon Abror polvon o'g'illari Alisher polvon omadini bersin. Kenagasdan Rajab Hoji akamizning Miraj nomlodi bilan, yangi Miraj nomlodi bilan Alisher polvon reklama qilib tashladi, omadlarini bersin. Abror polvon o'g'illari Alisher polvon. Qani akalar, telefon tushib qolgan, olib kelsalaring suyunchisi bor. Halol akalarimiz, telefon tushib qolgan, suyunchisi bor. iPhone aziz do'stlar, markaziy tribunamizga olib kelib bering. Qoni chopamiz, polvonlar harakat qilamiz. Kelagas Rajab hoji akamizning Meraj avlodi bilan Alisher polvon tashladi. Omadlarini bersin yuqori marramizga. Yangi Meraj nomlodi bilan tashladi. Alisher polvon, Abror polvon o'g'illari. Qona chopamiz. 19-marra solimlari taka tortmadi. Qona tort, ketir polvon taka yerda. Qani chopamiz, pastki marramizga chopasiz. Qani taka yerda harakat qilamiz, polvonlar chopamiz. Ko'tar polvon. Ko'kayim ko'klamda ko'k bo'lsin. Yuqori marramizga asakalik mashhur polvonlardan Zokir Jo'rayevdan ko'kot egasidan bir tuya, Atlas polvon. Qani chopamiz, polvonlar harakat qilamiz. Qani 20-marra solimlari. Qani tortishib talashib chopamiz. Ko'tar polvon. Qani harakatingni jasa ko'k bor jerda qani. Qaynab chopamiz, ko'tar polvon. Qani harakat qilamiz, chopamiz. Qani Xushnud polvonda muxlislari so'rayapti. Yangi kent Sadral aka Maradona nomlodni ishga solamiz. Qani mahkam bo'lamiz. Qani chopamiz, polvonlar harakat qilamiz. 20-marra solimlari chopilyapti. Mahkam bo'lamiz. Hali Muhammad Safo polvonga o'tyapti, taka mahkam bo'lamiz. Shukur polvon o'g'li, mashhur Shukur polvon o'g'li Muhammad Safo polvonni taka. Muhammad Safo polvonni taka aziz do'stlar, taka yerda. Qani pastki marramizga chopamiz. Qani qaysi otvoz qaysi polvonga nasib qiladi? Qani solimlarimiz ko'p. Bugun To'qay elida bayram aziz do'stlar. Mehmonxonamiz gullab yashnasin. 21-marra solimlari chopilyapti. Abduqodir polvon Alisher polvon ukasi aziz do'stlar. Suyunchol Alibek aka Amerikani bo'yka nomlari bilan Alibek aka fermerda mashhur bo'yka nomlari bilan Abror polvon o'g'illari Alisher polvon ukasi Abduqodir polvon tashladi, omadlarini bersin. Qani chopamiz, polvonlar harakat qilamiz. Pastki marramizga Abduqodir polvon, Toji qishloq polvonlari Suyunchol Alibek aka fermerni bo'yka nomlari bilan tashladi, omadlarini bersin. Qani chiroyli kelyapti, somonni ochib qo'yamiz polvonlar. Qani chiroyli keldi. Jon polvon da keldi taka. 23-marra solimlari chopilyapti. Qani harakat qilamiz polvonlar, chopamiz. Qani Ahadjon polvon Uchko'prik aziz do'stlar. Uchko'prik Boboshbekdan aziz do'stlar. Valijon hoji akamizning Biroq nomlodi kechagi to'yimizda oxirisini tashlagan ot Ahadjon polvon omadlarini bersin. Biroq nomlod bilan tashladi. Vali hoji akamizni biroq nomlodi bilan tashladi, omadlarini bersin. Qona chopamiz, polvonlar harakat qilamiz. 23-marra solimlari chopilyapti. Ko'tar polvon. Chopamiz, polvonlar harakat qilamiz. 23-marra solimlari chopilyapti. Xonadagi ko'tarildi mahkam bo'lasiz. Xona Azizxon polvon. Xona mahkam bo'lasiz Azizxon polvon. Xona Azizxon polvonda ketdi, mahkam bo'lamiz. Ahror polvon o'g'li do'stlar, Azizxon polvondadagi Azamjon hoji akamiz Akfachidan ham 200 ming solim keldi, omadlarini bersin. Uchko'prik Beshkapa Toyir hoji akamizni ko'k bo'ri nomlodi bilan Farruh polvon aziz do'stlar, Kenagas O'rmon hoji akamiz o'g'illari Farruh polvonni ham 3-marra solimi, omadlarini bersin. O'rmon hoji akamiz o'g'illari Farruh polvon tashladi yuqori marramizga. Qani ey polvonlar, hushyor bo'lamiz. Uchko'prik Beshkapa ko'kbo'ri nomlodi bilan tashladi. Farruh polvon omadlarini bersin. Qani chopamiz polvonlar. 24-marra solimlari. Azizxon polvon aziz do'stlar, Imom Boqini polvoni. Qo'qondan Asadbek akamiz Krutoy Max nomlodi bilan Ahror polvon o'g'li aziz do'stlar, Azizxon polvon tashladi, omadlarini bersin. Qo'qondan Asadbek akamiz aziz do'stlar, Krutoy Max nomlodi bilan omadlarini bersin. Azizxon polvon pastki marramizga tashladi. Qani Arabjon polvonda ketdi taga. Qani samonda adashmaysiz Arabjon polvonda bordi taga. Aziz Xo'ja fan klubdan Arabjon polvonda bordi taga. Pastki marramizga Aziz Xo'ja fan klubni bolalari omadlarini bersin. Tojik qishloq Sadir akamizni Konfet nomlodi bilan Arabjon polvon tashladi, omadlarini bersin. Pastki marramizni polvon Arabjon polvon. Aziz Xo'ja fan klubni bolalari omadlarini bersin. Tojik qishloq Sadir akamizni Konfet. Qani 24-marra yuqorisi kelyapti. Zamonni ochib qo'yamiz polvonlar. 26-marramizni oxir qilamiz. Qani Mirzoli polvon nomidaga mahkam bo'lasiz, geroy bilan. Qani Mirzoli polvon nomidaga 24-marra yuqorisi chopilyapti polvonlar, harakat qilamiz. Bir gilamni polvoni. Qani chopamiz polvonlar, harakat qilamiz. Qani yuqori marramizga kelyapti, chiroyli kelyapti, zamonni ochib qo'yamiz. Qani Vosit polvonda keldi, ana solish. Yomon qilding Vosit polvon. 25-marra solimlari oxirgidan oldingi marra solimlari chopilyapti. Oxirgidan oldingi marra solimlari chopilyapti. Ot-otingizni minib turing polvonlar. Oxirgidan oldingi marra solimlari chopilyapti. Toji qishloq Vosit polvon tashladi aziz do'stlar. Omadlarini bersin. Qani oxirgidan oldingi marra solimlarimiz chopilyapti. 25. Vosit polvon bir gilamga tashladi, omadlarini bersin. Ot polvon. Vosit polvon tashladi. Qanaqa aytib olamiz? Piyodalar hushyor bo'lamiz. Taka yerda qayta chopamiz. Pastki marramizga oxirgidan oldingi marra solimlarimiz chopilyapti. Qanoq bolakamizni markaziy tribunamizga so'rashyapti. Qo'rg'onchoq bolakamiz. Piyodalar chiqib olamiz, ey piyodalar. Takani holatini ko'ramiz. Bir ikki marra qo'shib chopaveramiz akalar. Do'mbeklarimiz Jamshid aka. Takani holatini ko'ramiz. Qani solimlar keldi. Qani 25 chopilyapti. 28 30 da oxir qilamiz. Piyodalar chiqib olamiz akalar. Iqbol akamizni markaziy tribunaga so'rashyapti Iqbol akamizni. Xonadaga ko'tarilib pastki marramizga chopasiz. Qani pastki marramizga chopasiz. Qani Zikri akamiznikidan choyni damlab chiqamiz. Qani yorqin polvon galbasag'i bosish. Qani pastki marramizga choping. Qani pastki marramizga choping yorqin polvon reklama qilib. Qani yorqin polvon dadaga mahkam bo'lamiz. Qani yorqin polvon oxirigacha mahkam bo'ling. Qani yorqin polvonda ketdiga. Qani mahkam bo'lamiz. Toshkent Mirsodiq polvonni muxlisi Iqbol akamiz omadlarini bersin. Yorqin polvon tashlab keldi pastki marramizga. Kenagas G'ayrat akamizni Kirasabchik nomloti bilan G'ayrat aka choyxonachi Kirasabchik nomloti bilan yorqin polvon tashladi, omadlarini bersin. Pastki marramizga tashlab keldi. Qani taka yerda chopamiz polvonlar. Yashang hoji aka. Taka yerda bo'ldi. Oxiri qo'yib, yangi. Zohidga qani o'qib bor. Taka yerda bo'ldi. Qani piyodalar hushyor bo'lamiz. Oxirgidan oldingi marra solimlarimiz kelyapti. Samonga Aydes polvon, samonga chopamiz. Qani kelib tushgandan keyin oxirida e'lon qilamiz. Keldi. Qani oxir. Qani borasiz. Borasiz. O'zbek so'miga chopasiz, qaytasiz. Bir gilam, bir tifal, bir sarka, bir pastapka, bir parpolish. Qani oxir bo'ldi, oxir bo'ldi aziz do'stlar. 28-marramiz oxir bo'ldi. Bir qop un bilan borasiz. Tefal, parko'rpa, gilam, bir sarka bilan qaytasiz. Bir 9 solimga omadlarini bersin. Yuqori marramizga aziz do'stlar. Furqatda Polvontoshda MMA jangchisi Yorqinjon dadalari Safarjon akamiz Yulduz 552. Qo'qon Furqatdan Polvontoshda aziz do'stlar, MMA Yorqin polvon dadalarini Zafarjon hoji akamiz aziz do'stlar Yulduz 552 nomloti bilan tashladi, omadlarini bersin. Qo'qon Furqat Polvontosh Yorqin polvon MMA aziz do'stlar dadalarini otlari bilan Yulduz 552 nomloti bilan tashladi, omadlarini bersin. Qani oxir. Qani qaysi polvon, qaysi otvozga nasib qiladi? Somon yuqori marramizga qani somonni ochib qo'yamiz, chiroyli kelyapti. Qani bugungi to'yimizni qahramoni kim? Qani urinmaysiz, ipaylamaysiz. Qani Jamshid aka, duobegilarimiz, hushyor bo'lamiz. Qani kelarsin ko'ramiz. Zamondan adashmay polvon. Zamondan adashmay polvon keldi yuqori marramizga. Qani zamondan adashmay devonbegilarimiz. Omon polvon aziz do'stlar, tojik qishloq chopma polvonlar. Chopma polvonlar, omon polvon bugungi to'yimizni qahramoni. Tojik qishloq omon polvon aziz do'stlar. Isfaradan Jaloliddin Hojistoni. Jaloliddin Hojiston otlari bilan omon polvon bugungi to'yimizni qahramoni. Qani omon polvonga qarsak bormi? Qarsaklar! Polkovnik nomlot bilan tashladi. Bugungi to'yimizni qahramoni aziz do'stlar, Tojik qishloq omon polvon omadlarini bersin. Tojikiston Isfara Jaloliddin Hojiston aziz do'stlar polkovnik nomloti bilan 1-9 solimga tashladi, omadlarini bersin. Takani mashinaga yetkazib beramiz. Pastki marramizga Ikrom polvon tashlagan, Qora bo'ri nomlot bilan tashlagan, omadlarini bersin. Kenagasdan O'rmon Hojibomizni Qora bo'ri nomloti bilan Ikrom polvon tashlagan, omadlarini bersin. Duobegilarimiz takani yetkazib beramiz, takani. Takani mashinaga yetkazib beramiz polvonlar. Andijondan Nurullo akamiz oti bilan tashlagan Vasit polvon bir gilamga yuqori marramizga. Andijon oti bilan Qani Yorqin polvon takamiz tayyorlagan, ha kecha malades. Qani kurtkasini yetkazib beramiz tribunaga. Ahror Hoji polvonda keldi, taka omadlarini bersin. Imomboq Ahror polvonda keldi, taka chopma polvon. Ahror Hoji akamizni keldi mashinaga, omadlarini bersin. Qani bugungi to'yimiz qahramoni Omon polvon bo'ldi. Kelganlaring uchun rahmat. Qani omadlarini bersin. Hoji bobda duo qilib bering endi. Hammani ham Alloh maqsadini bersin, ana to'ylarga yesin. Alloh.